Assalomu alaykum do'stlar, Baxtiyor Uz kanalining obunachilar. Mana bugun 2026-yil 1-fevral sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta cho'qli mollardan 5 son qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil podpисasidan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. 5 so'rayapti. Qaysini oladi? Aka, bu takichalar qanchadan ekan? Farqi yo'q. Takachalar har xil. Mana bu qancha bu? 800 lik ham bor ichida, 700 lik ham bor. Eng kattasi nechi pulda echkilar? Eng katta ma taka echki 2 1,5 dan deyapti. Bir yarim kami bor-da. Kam bor. Kelishsa so'rang aka, qaysi mana necha berasiz? Bozor so'rasizda endi. To'g'ri olasiz, to'g'ri kelsa olmaysiz. Shunday, Ha, to'g'ri shu, ha. kelishtirib beramiz. Mana olib. Nomer tanlaymiz, yordam bo'ladimi bundan? Nomer shart emas, mana Shart emas. olaman. 700 dan ham berib yuboramiz. Qaraki mana Bu echkilar qanchadan ekanda? Qaysi? Echkilar Nechi pul, nechi pulgacha bu? 1 milliondan 1 million 300 gacha bor. Inaballar 16, 15 deyapmiz aka. 1 million 600 Takalar gacha. 7, 800 deyapmiz. Bo'lishi 7 8 da? Ha. Echki mana, mana echkilarni 1 million 11, 12 dan deyapmiz. Mana shunda 1 million 200, 1 million 300. Nechi pul berasiz ayting? Mana da mana aytiladi. Mana o'zim 1 million 100 bermayman. Bu Aka, nechi pul ekan bu echkilar? Echki qaysini aytasiz? Oqi nechi pul ekani? Oq 1,5, bu 2. Bu takami echki? Takam bu. Qancha so'rab bozor? Taka qancha so'rab? 13,5. Echkinichi? Echkini 1 million 50 so'rayapti. 1 million 50 so'rabdi echki. Taka nechi pul ekan? Qancha so'rab bozor? 17 so'rayapti. 1 million 700. Nechi pul edi? Bu sotildimi birontasimi? Qaysi bir sotildi? Ikki chekkadagi, ha? Qancha sotildi? 1 million 300 dan. Echki ha bular? Echkimi? Echki bir televizorga chiqar bular. Bo'ldi, bo'ldi. 1 million 300 dan dedingizmi? Kanalni nomini so'rash kerak. Nechi pul ekan bu echkichalar? Bir yarimdan kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 11 dan so'rayapti. 1 million 100 dan. 18 so'radim men hozir. Ikkitasinimi? Ha. 1 million 800. Mana bu, mana bu. Oq bilan sariqda. Bu nechi pul ekan takalar? Qaysi? Bular bular ketdi mana. 20 akam 13 ketdi. Qaysi? 13 qara. 1 million 300 ga bunisi? Bunisini ham 13, 10, 14 qiladi. 13. Nechi pul ekan bu echkilar? Semiz echkilar 2,5. Ha, boqilgan ekan ha? Semiz ekan. 2,5 kami bu. 2 million desa berasiz. Uloqchachi? 1,5 olasiz. 1,5 dan? Bular qancha ekanda echkilar? Echkilar aka, Allohlar 12 dan. 1 million 200 dan. Kattalarichi? Echki 18 dan. 18. Qisirmi? Bo'g'ozmi? Qisir echki. Qisir echki, ha? Qancha so'ra qisir echkini? 13, 14 so'rayapti. 13, Allohlar 900 dan so'rayapti. 900 dan so'ra. Nechi pul ekan mana bular echkilar? 1 million ham egiz bolani. Egizli bolalar. Bozor nechi pul so'rayapti aka? Hali hozir keldik aka. Hozir keldi. Nima qilamiz so'ramagan so'rabdi. Ha, shunday. Ha, yuzimiz ko'rsatib. Shunday, shunday. Nechi pul ekan bu? Sarkam, takam? Takami? 3,5 kami bu. Bozor qancha so'rayapti? Ikki ham taka ekanda? Yo'q, bu echki. Echkimi? Echkisi qancha? Echki 2,5. 2,5. Taka nechi pul so'rayapti bozor? Takani 2,5. Bir yarım, bir yarım. Bu qancha ekan echki? Takachami? Taka, sarkachami? 1 million 300 kami bu. Bozor qancha so'rayapti? 900 ming. Sarkacha. Mana bo'ldi. Nechi pul ekan bu taka? Qancha deyapsizlar bu taka? 15.60 bo'ldi. 1 million 560 sotildi. 1 million 560 sotildi aka. Bunisi echkicha? 1 million 600 deyapman echkichani. Irg'ochi. Irg'ochi. Qancha so'rab bozor? Har xil so'rashyapti. Nechi pul? So'ragan 1 bor? million 200 so'rashyapti aka. Bero. Qo'shing aka. Qo'shing aka. Bir nima qo'y? Bir nima qo'shing? Qo'shing. Qisirmi bu? Bilmayman lekin aka uni qisir. Bilmasan. Ha? Bu nechi pul ekan bu taka? Aka nechi pul deyapsiz buni? 1.5 Taka bu? Bozor qancha so'ra? 3.5 3.5. 3 yasharmi? Chora olamiz. Bu qancha ekan bu takalar? 1 million to'g'risida kami bu. Bunisi echkicha, yo bu ham taka, echkicha. Bu qanchadi bu echkicha? 12. 1 million 200 ga 1 million 400 ekan aytilishi. Nechi pul ekan bu? Sarkalam deymi, ha? Echkimi? Nechi pul ekan bo'g'oz echki? 2 million kami bu. Aka bu takami echkimi bu? Bu ham echki. Bu hammasi echki. Bo'g'oz echkilar bular. 2 milliondan kami bu. Bozor qancha so'rayapsiz aka bular? Aka bozor 37. 3 million 700 so'rabdi ikkita bo'g'oz echki. Aka nechi pul ekan bu echki? Qancha deyapsiz buni? 1.5 million deyapti. Takami? Ha, taka. Bozor nechi pul so'radi? Ikkovi nechi pul? Bunisi echki bu? Aka bu qancha olindi bu? 3 millionga. 3 million. 3 million. Takami bu? Taka 3 millionga oldi. Ha, mana. Chiroyli. Qaysi kanal aka bu? Cho'r yo'q. Bu boshqa, ha. Mana. Takacha 1.5 million, ha? Bu echkisichi? Qancha deyapsiz jam buni? 1.5. Bu ham 1.5 million. Nechi pul so'radi bozor buni? Bozor aka 900, 1 million. Bozorda so'raveradi, to'rgisi sotasiz. To'rgima sotmaysiz, ana shularda. Mana shu bolani yana olib aka. Mana mana. Mana. Aka nechi pul ekan bu takalar? Qancha deyapsiz bular? 17. 1 million 700 dan, ha? Kami bu. Bozor qancha so'rayapti? Bozor qancha so'rayapti aka bular? 11 so'radi. 11. 1 million 100 so'rabdi. Bu egiz echki nechi pul ekandi? 3.5. Balachalar takachami deyman ikkovi. Bir kalaga, ha? Qancha so'ra bozor? Bunisi nechi pul ekan? Bu ham 3.5, ha, egiz, ha? Mana echki zo'r. Assalomu alaykum. Aka zo'rmisiz? Qancha bo'lyapti echkilar? 2 million. 2 milliondan kami bor. Uloqlarchi? 18 dan 1 million 800 dan. Bu qancha ekan bu takalar? Takami echkimi bular? Taka. Takacha. Nechi puldan bular? 2 million. 2 milliondan. Ikkovimi? Bir. Aldasiz, aldasiz. Siz arzon sotasiz chiqardi. Bu nechi pul ekan? Ona bola. Qaysi mana bu bolasimi deyman? Mana bu. Nechi pul deyapsiz buni? 3 million. Balachasi urg'ochimi? Nechi pul so'rab bozor? Qancha? 2 2,5. Bunisi bo'g'oz, ha? Qisirmi? Qancha deyapsiz buni? Bolasi tug'di, sovug'da o'lib qoldi. Ha, 2 million. Qaysi kanal bu? Chorva dunyosi. Hozir. Bular qanchadan ekandi mana bular? Ona bola. Shu bola 3 million kami bu. Bular qancha ekan mana bu echkilar? Echkina 1.5. 1.5 dan kami bu. Aka bozor nechi pul so'rayapti? So'rayapmi hali? Mana bola. Videoga tushib bering. Aka meni Nechi pul ekan? Nechi pul ekan bu? O'zimda bor. Nechi pul echki? Bu 2 million 300 deyapman. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz aka. 2 million 300. Ha, talat. Kami bor. Obunachilari mana shu kelsalar kelishib beraman aka. Qancha so'ra bozor? Aka 16 17 so'rayapti. 18 da bita ekanda 18 o't. Barobarlik bitami? Qancha bitadi? Sizni hurmatingiz uchun 100 o'tib beraman. 2 million 300 dan ha? Zotdan echki. Bo'g'ozdan bu? Bo'g'oz echki. Bo'ldi. Bo'g'oz ham zotdan ham echki. Katta echki ekan, ona echki. Sizni obunachilargacha 100 hurmatingiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bu qaysi kanalga chiqadi? Menga ayting. Keling aka mana. Nechi pul ekan bu echkilar? Echkilar har xil aka. Ena bolasi 2,5. Ikki ina bolalari. Yakkaliklarchi? Yakkaliklar 16 dan aka. 16 dan, 1 million 600 dan. Bozor qancha so'rayapti yakkaliklar? Yakkaliklar 13 dan bermadi. Nomerni ayting. Nomer, nomer. Ha? Nomer 95lik aka. 95lik 316 316 1602. 0602. Bor aka. Bo'ldi, bo'ldi. Mana egasi. Nechi pul ekan bu ona bolalar? Egasi yo'q. Bular qancha ekandi? Aka sizdanmi bular? Holiga qarab. Ona bola Ona bola 2,5 dan. Yakkaliklarchi? 2dan deyapti. Hammasi kam. Bo'g'oz ha bular. Bozor qancha so'rayapti ona bolalar? Ona bola 2dan qilyapti. 2 milliondan ha. Hammasi yosh echki. Bormi yana bularda? Ulardan uyda bor yana bir 7 ta echki bor. Ayting nomer, nomer qo'yib ketamiz. 97lik 97lik 166 166 72 70. 72 70 ga chiqaverasizlar aloqaga.